Обращение к родному городу. Qishloq вообще changu. Воду в омуте. Андеграунд, рап с молоду. С эпохи серпа молотов. Ada, qalaysiz? Ты на ноты клад. Nima deysan? Nima bu gapirish? Vada. Toshkentcha shevayu. Криминальный рэп. Nima? Toshkent shevasi? Пристально в зале. Это Сыктывкар. San olib o'z shevangni unutaydigan bo'lding. Yo'q. Ana bu nima bu? Supurgi, Nimaga? supurgi. Bu supurgi emas. Bu jirob bu. Jirob, bo'ldi, jirob, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi jirob. Ana bu nima bu? Chili, Nima? chili. Bu satul bu. Satul. Satul. Satul bu. Bo'ldi, sotil, bo'ldi. Tushundingmi? Bo'ldi. Satul. Sotil. San o'z shevangni unutganliging uchun va Toshkent shevada gapirganliging uchun sanga hukm. Mana shu lapopka bilan mana shu 3 gektar yerda bir o'zing oldirib chiqasan, tushundingmi? Ertagacha mana soch bilan mana soqol qolmasin, tushundingmi? Olib tashla, tushundingmi? Tushundim, tushundim. Borishingni qilma. Qaytib qishloqqa kelib, Toshkentcha shevada gapirmayman.